davriy sistema va davriy qonun mavzusi birinchi misol ishqoriy metal karbonati molekulasi tarkibida 140 ta elektron bo'lsa metalni aniqlang demak metal karbonatini molekulasini yozishimiz kerak ishqoriy metal karbonati degani uchun ishqoriy metallar bir valentli bo'lishini bilamiz ya'ni bu litiy natriy kaliy rubidiy, szi fransiy mana shu metallar ya'ni bir valentli birinchi gruppani asosiy elementlari metallari hisoblanadi ishqoriy yer metallari bo'lsa ikkinchi gruppaniki o'sha uchun ishqoriy metal deb aytgani uchun bir valantli ekanligini bildim mana bu yerda ishqoriy metal deb aytganida va bir valantli metal karbonatini formulasini yozib oldik endi umumiy elektronlar soni bir yuz qirqta ekanligini bilamiz aytilgan bizga va shundan foydalanib karbonatdagi elektronlar sonini ayirib tashlaymizda metalikini topamiz demak elektronlar soni elementni tartib raqamiga teng bo'ladi demak uglerod atomida uglerod elementi 6-chi tartib raqamda joylashganligi uchun 6 ta elektron bo'ladi kislorod elementi 8-chi element bo'lganligi uchun 8 ta elektron bo'ladi kislorodni har bitta atomida ushbu birikmada 3 ta kislorod atomi bor 3 ga ko'paytiraman bu yerda kelib chiqadi yigirma to'rtga oltini qo'shsam 30 kelib chiqadi demak karbonat qoldig'ida mana bu karbonat qoldig'ida ta elektron bor ekan hop endi metalda 110 ta o'nta elektron bo'lishi kerak bir yuz qirq bo'lishi uchun ikkalasini yig'indisi demak metal ko'rib turibmizki ta metal atomi bor shundan kelib chiqib har bitta metal atomida ellik beshta elektron bo'lishi kerak va elektronlar soni tartib raqamiga teng bo'ladi deb aytdik ellik beshinchi elementni qidiramiz metalli ellik beshinchi tartib raqamiga ega bo'lgan element bu sezi bo'ladi demak javobni sezi olishimiz kerak